Diqqa, dollar borlarga shoshilinch xabar. Dollar O'zbekistonda ertaga 14-avgust kuni bunaqasi bo'lmagan. Barcha dollar yig'ib o'tirganlar videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ring, keyin kech bo'lishi mumkin. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini erinmasdan bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 000 so'm egasi bo'lasiz. Diqqat qiling, Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 14-avgust kuni amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 11 so'mga pastlab 12619 so'mni tashkil etdi. Rossiya rubli 3.26 so'mga pastlab 135.83 tiyin bo'ldi.